Juda ko'p klientlar mandan go'zallashish, yosharish uchun nimalar qilsam bo'ladi? Bir oyda 10 yoshga yosharmoqchiman deb so'rashadi. Mana shunday ayollarni o'zini yosh ko'rinishga ega bo'lishi uchun harakat qilayotgan opa-singillarimizni ushbu набор ni olishlariga tavsiya beraman. Detoks birinchi шаг imiz ichaklarni tozalaydi qabziyatdan, har xil shlak toksinlardan hamda yuzdagi dog' hosil bo'lishi, yuzda har xil toshmalar hosil bo'lishi, holsizlik, og'izdan badbo'y hid kelishini yo'qotadi hamda oshqozon ichaklarida mikrofloralar me'yorlashtirib, immunitetni ko'taradi. Ikkinchi o'rinda erkin radikallarni yo'qotib beruvchi, ya'ni qarish jarayonini sekinlashtirib, yoshligimizni uzoq vaqt saqlab beruvchi mahsulot bu Beauty Blend mahsulotimiz. Ushbu mahsulot organizmimizga judayam kerak deb hisoblayman, judayam olib qabul qilish muhim hisoblayman. Sababi yosh ko'rinishni xohlagan, doimiy go'zalligini saqlashni xohlaganlar uchun albatta bu foydali. Kollagen haqida qancha gapirsam oz. Kollagen organizmimizni qarish jarayonini to'xtatib beradi. Suyak yemirilishi, soch to'kilishi, tirnoqlar yemirilishi hamda yuzdagi ajinlar, qurishlar, tovon yorilishi hamda terilar osilishini yo'qotib, davolab beradi. Ichish uchun judayam qulay, порошок holida bo'ladi, ta'mi judayam mazali.